do'stlari kelsa-yu, kelmasa bolam. Do'stlari kulsa-yu, kulmasa bolam. Bir paytlari sochlarini to'zg'itgan shamol hovlida yursa-yu, yurmasa bolam. Mana qo'limdadir shonu shavkating. Ularni bolam deb bo'lmasa, bolam. Film MMA jangchisi Murod Xonto'rayev xotirasiga bag'ishlanadi. U jasur edi. Qonida shujoat oqardi. Qo'rqmasdi. Arslon kabi yuragi bor polvon edi. Faqat g'alaba edi uning maqsadi. Hatto davlat rahbarlari uning mahoratiga tan berganlar. O'shanda Sochida o'tkazilgan Liga S70 turnirida Murod rossiyalik raqibi davlat rahbarining faxri sanalgan Yevgeniy Yeruxinni nokautga uchratib g'alaba qozondi. Yelkasiga Qozog'iston bayrog'i tashlandi. Qarasam, bu Qozog'iston bayrog'i. Bizlar Qirg'izistondagi sudyaga o'xshab uni otib yubormaymiz, bu bayroq. Yurtboshchisi o'tiribdi prezident Qozog'istonni. Nazarbayev nagrada qilgan, Vladimir Putin chiqib tabriklab ringda menga Nazarbayev savol bergan. Chem zanimayishsiz degan menga. Men o'shda сразу aytganman, уже bayroq bu bo'ldi, mana bu narsa. Ya, не сказал стану deganman. Uzbekistan'a deganman-da. И шунақа балчаңы болып қалған вазият. Кейін ертасы күні біз Сочидан Қазақстанға ұшуымыз керек болған. Награждениеге осы квартира и машина. Мен осы Нодыр аға менен отырғанбыз, ошанда Нодыр аға ұлдар осы квартирасын да, машинасын да алмаймыз. Toshkentga uchib qaytamiz. Bizga puli ham, podarkasi ham kerak emas. Bo'ldi, yutdik, yutdik. Lekin men o'zimni mana shu kichkinaligimdan и hozir kungacha и undan keyin ham kuchli vatanparvar inson deb bilaman-da. U vataniga sodiq o'zbek polvoni edi. Jurnalistlardan biri shunday siyosiy shaxslarning ko'z o'ngida jang qildingiz. Bu ham bir baxt deganida, bu men uchun baxt emas. Men rossiyalik yoki qozog'istonlik bo'lganimda bu menga baxt bo'lardi. Men o'z prezidentimning ko'z oldida jang qilsam, ana shu menga baxt bo'ladi deb javob bergan edi Osiyo ayig'i. Yil 1987, 4 iyul. Muhammad Usmon va Umida Xonto'rayevlar oilasida pahlavondek o'g'il dunyoga keldi. Ajdodlari ham polvon bo'lgan chaqaloqqa Murod ismi berildi. Murod deb bizani adamzani dodalari hojodon inson bo'lganlar, Pishkin hoji maka va hoji qilib bergan odam bo'lganlar, oshpoz bo'lganlar katta. Adam rahmatlikka shu o'g'il nevaralar, o'g'il nevaralar yo'q edi, bitta nevara bor edi, o'g'il qolgan hammasi nevaralar qiz edi dedimda. Bunga bir boshqacha ko'z bilan qaraganlar, shunga mani dodamni nomini qo'yib o'g'lim tilib bo'ldi, nima desa shu deb dodalari qo'ygan Murod. O'sha insonga o'xshab ilmli, e'tiqodli bo'lsin deganlarda, duolar ketganda. Tug'ilganda ham необычный bola bo'lib tug'ilganda, chochi uzun bo'lib tug'ilganda, chistinki, belinki, hamma aytgan oy qakoy on. Белинки, чистенькие, оппоқына, тоза, чырайлы. Бір нәрсасы бұданы тартты деген де, доктор. Мен жаш болғанмын, 20 жаш. Уақыт сағаты келіп, роддомда шығып жатқанымызда да, келінше, менге ұқсаған келінше, дарт білен, хожайыны білен келіп жатқанда, біз уже шығып жатқанбыз хожайыны білен. Шында ашып, бізге рұқсатымызсыз. Қанақа бала,
неземной красоты. Бұнақы чырой көрмеген ма? Манды ям болам шынақы болсын деген, не ұшы келінші? Бала болып, бұрам марты, лекен 6 ой кеші сал еғылақы болген. Бұрам марты еқіліп қоқылгенін исламима. Мұрат 2 ошке толгенді, лізі Москвеге үші баргенімізі бұд. Оны сал қолып, адаштырып. Адашып қойғанды, суран оқып отырген екенде. Бұл ұрыслы қайран қолшыкен. Русский мальчик читает что-то. Не что-то еткен, это наша дуа. Киошыда уже торты сураны біларды, чүнкі маңы қайнанам шынықы ілімлары күшілей айал болып, сураланы маңам оргетардым. Қайнанамам жүді көп оргет келіп. Қахрамонымызның спортке болгенна қызықшы болаліктан оқ бошленген еді. Озы берген интервьюлерден бірді, ұшанда тахминан 5 ешті едім. Түшім оғырген. Шында дадам мені стоматологке олып боргенлер, ва агер иғламасаң, сені каратеге олып бореман дегенділер. Оғырық жанымнан өтіп кеткен, лекін иғламагенман, чидегенман, шу тариқа ілк бар каратеге боргенман деген еді. 6-7-лік төлігенде қарат сұрталарым олардды. Қазір рожыланмаген еді, қаратты патболды шығылданышы. Шыболдегі обалып, шығылдантырлайын, болдегі берген ма. 2 ел, 3 ел қатнашкенден кейін, 2-ші сыныфлада динамаға обалген ма, дзюдоға. Шы дзюдомына шығылданып кеткен, кандидат мастер спорттаға кеткенде, ондан кейін ұзы қызықып бәрдің, рұқа пайшын немәлігі өтіп кеткен ма дейді. Кикбоксин, майтай, шынақ спортлығы өтіп кеткен. Спортке барганда көпчілік қаршы болған, травма болады. Ма Аллахке беда чекші шүкір қылама, бұрам мәттем травма омаген. Шылынгенінің, қысапке омагенді, жарақат омаген. Ну, хамасы бірінші орылы болып, кегенде. Мұратның үлік ұстазы, махалластығы спорт залды машғулатлар олы баручы Юрий Азуров болген. У шагирдінің ilk mashg'ulotlarni kuzatarkan, undan haqiqiy sportchi chiqishini oldindan ko'ra bilgandi. У меня соседка, Мавлюда апа. Она попросила, у меня есть знакомые, это мои племянники. Можно будет вот тебя заниматься? Мне хорошо, давайте посмотрим на них. Пришла у меня апа с двумя детьми. Тахир, Мурат. Ну, знает знакомиться. Как, что, почему ты хочешь заниматься, заставлять? Сам говорит, нет, я сам. Я говорю, ну-ка, ударь по руке. Он раз стукнул, говорю, молодец. Он сказал, хорошо, будешь заниматься. Если одну тренировку пропускаешь, я скажу, все, с тобой больше не буду общаться. Он говорит, хорошо, будем заниматься. И он реально тренировался. Он не пропускал. Были моменты, когда он когда-то не приходил. Но это были, знаете, какие-то бюджетные моменты. Я вам скажу, он не так и хорошо жил. Скажем, не позволили, скажем, одеваться и так далее. Пропускал. Ну, как бы сказать, то время было другое время. А так, чтобы пропустить без какой-либо причины, он не пропускал. Были моменты, когда он тренировался, я ему даю задание, работы, и забывал. Я стал с кем-то общаться. Я смотрю, ну там никакой. Я говорю, ты что, говорит? А вы не сказали, стоп. Вот такой бы Мурат. Он был фанат своего дела, это правда. Прошли уже не один год, мы в горах, везде, ну, и вот раскручивать везде хотел. Пришел момент, уже 14-15 лет, он уже бил хорошо уже, уже был такой самоуверенный. Первое соревнование вытаскивал по турону. Ну, как сказать, с этого все мы начинались. Бои у нас, хорошо отработал и, скажем, очень уверенно работал. Пришел потом момент, когда он уже стал уже окрепший парень. Я сказал, Мурат, теперь я тебе не имею права держать, ты должен быть самостоятельный. Какой спорт тебе хочешь, то это работа. Потом, где соревнования были, он там выступал. И после соревнований всегда приходил дядя Юр, я вот так получилось, так выиграл. Когда он проиграл, я говорю, ничего, быть темной лошадкой тоже хорошо, потренируешься, потом нежданчиком выйдешь. И со временем Мурат вот так вот и вырос. Ну, конечно, он рос, я за ним наблюдал и радовался. Вот такой был Мурат. Инсон кемолотида унинг мактабда кечирган йиллари ҳам муҳим ўрин тутади. Мурод Тошкент шаҳридаги 148-чи мактабнинг 1-чи синфига қабул қилинганида жуда қувонганди. Йиллар ўтгани сайин қаҳрамонимизда ҳам ўғил болаларга хос шўхлик, ҳар бир ишда ўзини синаб кўришга бўлган қизиқиш ортиб борарди. Мурод мактабнинг аълочи ўқувчилари сафида бўлмаса-да, лекин ҳамеша устозларига чексиз ҳурмат кўрсата олди.
شوق بگن بلند هیچ قچان برام بر اختوچلر نه خفق اگن نیست یامیم هر دایم خوب دبترارده استازلن ورمت خلشن بلر اوشا 2004 یلار رایانو دن کلیفسم اقوچلرم نه اوشا پیت بلس یاشلر ارتسته نگدر اوشا باشقه مکتبتن کلیف بالر ارتسته سال توپالان لکوب بلرده کلیفسم باید بالرن بقر چقر اشتل قوالده کین شنده ایکیب ترسم برینچ ترگن دوم نیانده اوشا اقوچلرم مراد بار اولان ایچه ده اوشا ده بر یفم گه مراد دیگنم نبلمن شرط ده شو توخت ده ده اگه بولد استاز هم من ترقالرین ده ده من اوشا ده شو بالگه شو تنبیرگم من سنه رهبر اوچنم هر بر اقوچس دیرلی فرزندگی اخشب قالده شو واقعیان اشتیان منن کین بر مبر گوز اونگمدن اقوچلارم اتد بو خبر منگه جدیم یامان تاثر قلده چونکی مراد هر دایم جماعت اشلرده فعال بگن اوزن او سپورت ده کراریده هر دایم دانشمندلرنی گفه باریکن انسانلر بار تریگده اولیک دی insonlar bor o'lganda ham tirik deydi 34 yillik umr mobaynida shunday ajoyib ishlar qilgan ekan o'zini obro'siga o'zini o'rniga bu dunyoda ega bo'lgan bola ekan kommentariyalarni o'qiyapman Murod haqidagi hammasini eshityapman u hattoki Tojikiston Qirg'iziston butun bir esingi davlatlarni hammasidan uni shaniga tilayotgan gaplarni eshitib o'zim nahotki shunchalik darajaga yetgan bo'lgan ekan Murod. Onasini yoniga xabar olgani chiqqanimda ham ustozjoni mana sizni to'polonchi o'g'lingizni berdim, topshirdim, yerga qo'ydim, qo'yvordim, siz ham qo'yvoring bolangizni dedilar. Hech qachon ustozlar o'quvchilari uchun Qur'on tilovat qilmasin. O'quvchilarimiz ham Xudo xolasa bizlar uchun Qur'on tilovat qilishni nasib qilsin. Qahramonimizning maktab yillarini yodga olar ekanmiz, uning sinfdoshlari bilan kechgan munosabatlariga to'xtalmay ilojimiz yo'q. Murodda so'nggi kunlarigacha bizni har oy choyxonalarda, to'y hashamlarda, ma'rakalarda yoki shunchaki zerikkanda ham bir yig'ilaylik deganda o'tirib, bu joyda yig'ilishimiz mumkin edi. I biz aql edik. Assalomu alaykum do'stlarim. 7-chi choyxona ayvonda. Hamma kelinglar bir ko'rishinglar, o'tamlashib o'tiraylik. U o'rtoqlarini sportga qiziqtirishni istardi. Bo'sh qoldi deguncha ularni sport zaliga yetaklardi. Biz ham mana maktabda birga o'qib yurgan paytlarimizda Murod sportga qiziqqan bola edi. Misol o'sha paytda judoga borardi, keyin har xil masalan sport turlariga borib, o'zini misolcha ko'rsatgan. Bizani ham chaqirardi, maktabda pastda sport zal bo'lardi. O'sha yerga borganda kech payt chaqirardi, borib trenajyorni zalda misol tosh ko'tarardi, boshqa qilardi, u narsa ko'tarib tosh ko'targandan keyin sparring tushardi. Juda ham qiziqarli o'tardi o'sha paytlar. Bolalarni ko'chada bekor yurmasin, sportga qiziqtirib chaqirardi. Bolalarni shu yurmalaring, kelinglar sport qatnashinglar, masalan birini o'rganinglar, bekor ko'chada yurgandan ko'ra. 9-sinfda o'qib yurgan paytda shaharda ko'plar Toji Murod desa tanishardi. Juda ko'p insonlar. Toji Murod desa tanishardi. Men o'zim xohlab tanishganman bora. O'zim havas qilib shunaqa inson bilan do'stlashib yillar davomida ko'plab sinovlardan o'tdik-da. Juda ko'plab sinovlar bo'ldi. O'sha sinovlarda oldilarida yelkama-yelka turib nima vaziyat bo'lgan taqdirda ham shu yonlarda bo'lgandan keyin qanaqadir o'zim menga boshqacha mehr berishni boshladi. Yaqindan do'stlashib ketdik-da. Yillar davomida bu 1-2 yilda bo'lib qolgan narsa emas, ancha yillarda ko'plab sinovlardan o'tdik. Murodning ilk mashg'ulotlari maktab zalida va stadionida boshlangandi. U bu joyga o'zgacha mehr bog'lagandi. Uni ring tomon yo'llagan manzillar aynan shu maskan edi. O'zini maktabini juda ham yaxshi ko'radigan, har doim yilida 1-2 marta kelib turadigan o'quvchilarimizdan biri edi. Maktabimizda tashkil etilgan juda ko'plab sport musobaqalarida juda ham o'zini shogirdlari bilan
yonma-yon turib faol qatnashgan. Bundan tashqari maktabga moddiy tomondan ham juda ham ko'p yordamlar qilgan. Ayniqsa maktabimizda katta sport zali bor. O'tgan yil, o'tgan o'quv yilida mana shu sport zalini qurilgandan keyin remont qilinmagan holatdagi pollarni almashtirib, chiroyli holatga keltirishga yordam bergan Murod. Mana shu katta maktab stadionida yuzlab shogirdlari bilan musobaqalarga tayyorgarlik ishlarini qilgan. Shuningdek, mana shu sport anjomlarini o'tib kelamiz. Sovg'a qilamiz. Sizlar o'zingizlarning rahmatlaringizni endi yutug'ingizlar bilan ko'rsatinglar. Eng avvalambor, eng yaxshi inson bo'linglar. Vatanparvar inson bo'linglar. Oilasini, vatanini, yurtini yaxshi ko'radigan inson bo'linglar. Katta sport maydonimiz bor. Mana shu sport maydonini chiroyli qilib ta'mirlab berib, sport maydoniga aylantirish niyatlari bor edi, lekin ulgura olmay qoldi. Bilasizmi, menimcha-chi u yashashga to'ymas edi, shunaqa sezilardi. Bu joyga borganda ham o'tirganda ham emas, shoshardi. Yashashga shoshardi. Hamma narsa ulgurib qolishni xohlardi. O'ziga sirmay ketardi. Roza paytda iftorlik berardi bolalarga. Hammani yig'ib iftorlikda o'tirardi, keyin birga namozga chiqardi, taroviy namozlarida ko'rardi. Dinni tanigan, Allohni tanigan bola edim. Ana otimni to'liq aytishmaydi, lekin u to'liq aytardi. Har doim Mirolim deb aytardi. Bo'lmasa yaqin o'rtoq bo'lsak ham, ko'plar olim deb chaqirsa ham, u Mirolim deb aytardi. Qurbonlik qilib, odamligi hayitlikni berib odamlarga yordam beringlar deb ehsonlik qilar. O'shanda ham kutdim, lekin telefon qilmadi. Vaqt oliy hakam. Inson qancha harakat qilsa, shug'ullansa, albatta natijasi ham seziladi. Yillar davomida qilingan mashg'ulotlar Murodning g'ayratiga g'ayrat, kuchiga kuch qo'shardi. U bir nuqtada qotib qolishni istamasdi. Bo'lajak chempion o'zini sportning turli yo'nalishlarida sinab ko'rishga intilardi. Endi mana shu professionalistda birinchisi Samarqandda musobaqa bo'lgan Unified bo'yicha bu nomi chiqmagan, hech kim tanimaydi. Ringga chiqqanda odamlar ana nima deydi? Tojikiston bayrog'ini berib qo'yishganda bunga dar men sinasdan uyaltirib qo'ymasimiz anadim. Shuni o'sha musobaqaga chiqqanda o'tgandagi hammani ko'zi hayron bo'lgan, kim bu bola, qayerdan poy keldi bu bola deb. Shunda birinchi musobaqani Unified yutgandan keyin buni уже tortish boshlashgan. Mana shu Nodir juda katta mehnat sindirgan bo'lib Murodga. Keyin federatsiyaning raisi bo'lardi Sardor Tashxo'jayev hozir boshqa federatsiyada yaxshi inson ham. O'sha odam Unifiedga Murodni nima deydi, qiziq nima tortib 43 odamlardan bittasi ham bo'ladi dedi. Unda jo'shqinlik bor. U uchun har bir mashq bayram ekanligini men ko'rib his qilib turardim. Mashq tugagan bo'lsa ham u zaldan ketmasdi. Meni savollarga ko'mib tashlardi yoki bo'lmasam oyna oldida turib olib chiqara olmagan zarbalari ustida tinmay ishlardi. U o'zining mana shunday qat'iyligi, mehnatsevarligi bilan hurmatga sazovor bo'ldi. U menga birinchi uchrashishimizdanoq biz mashqlarni noldan boshlaymiz. Juda qiyin bo'ladi, sen nihoyatda charchaysan. Bunday kuchli zo'riqishga asablaringni har doim bardosh beravermaydi. Ba'zi zalga kelging kelmay qoladi, qiyin ahvolga tushasan deb aytdi. Ochig'ini aytsam, bu meni zarracha ham qo'rqitgani yo'q. Meni o'z shashtimdan qaytargani ham yo'q. Men rozi bo'ldim. Men birinchi bo'lishni istagandim. Muvaffaqiyatlar insonga shunchaki sovg'a qilinmaydi, tortiq etilmaydi. G'oliblikka bir qancha bor qilingan harakatlar, urinishlar va mag'lubiyatlar natijasida erishiladi. Murod esa har doim oldinga intilardi. Uning maqsadlari cho'qqilarni zabt etish, yurtining bayrog'ini yelkasi uzra dunyoga ko'rsatish edi. Har bir g'alaba unga yanada ilhom berardi. Nafas rostlamay, navbatdagi janglar uchun harakatni boshlardi. U yutuqlar sari shoshardi.
oilada bo'ladi-ku, bari bitta inson kambag'allik zanjirini uzadi. Va oilasida yoshligida yiyolmagan, kiyolmagan, oilada bo'lmagan narsani shu men bir kun kelib oilamga bir hammasini mavjud qilib beraman. Tunni kun mehnatdan to'xtamagan, tunni kun oilasi uchun shu mukammal darajada hamma narsa Alloh bergan rizq bilan qilib berdi. Murod oddiy oilaning farzandi edi. Otasi oshpas va novvoylik qilib oilasini tebratardi. Shu bois har gal farzandining g'olib bo'lganini ko'rib, ota ich-ichidan g'ururlanardi. U o'g'lini o'zi kabi oshpas yoki novvoy bo'lishini emas, aksincha, dunyoga nom taratgan chempion bo'lishini istagan va qo'llab-quvvatlagandi. Men chempion qilishni yoshligidan niyatlaganman. Men mehnat ko'tarilyapmanmi? Endi mehnat qilib tirichligimga yetadi, undan ortish iloji yo'q-da. Faqat tirichlik qozon qora qozon qaynashiga yetadi. Shu niyat qilganimki, o'g'lim chempion bo'lgandan keyin chempionlik bilan baraka top ketadi degan niyat qilganman-da men. Haqiqatan chempion bo'lganda rosa xursand bo'lganman. Birinchi chempion bo'lganda rosa g'ururlanganman. Konechno, niyatimga yetdim inshaalloh. Onalarning yuragi kuchli bo'ladi. Aynan dov yurak onadan dov yurak o'g'lonlar dunyoga keladi. Umida opa Dilbandining ruhiyatida g'alabaga ishtiyoqni uyg'ota olgan ona bo'lgan. Ringda jigar porasiga tushayotgan zarbalardan ham hech qachon qo'rqmagan. Mandagi qachon qo'rquv bo'lmagan-da. Hech qachon men bu yuragimni vohma qilib bormaganman. Chunki u bizdan kuch olardi-da qarab turib. Bizdan kuchi ko'p olgan-da. Men hech qachon o'ylamaganman shu yutadi, yutqizadi. Ну, зато ringga chiqib olsam. Давай вперёд. Oldinga, olg'a. Tinimsiz mehnat va harakatlar o'z samarasini ko'rsatgan. Murod uchun g'alaba va yutuqlar eshiklari ochilgandi. U sportning bir nechta turlarini mohirona o'zlashtirgan sportchiga aylangandi. Qahramonimiz Murod Xonto'rayev 15 karra O'zbekiston, 5 karra Osiyo, 2 karra Yevropa, universal jang yo'nalishida 2 karra jahon chempioni bo'lishga erishdi. U Yevgeniy Makingin, Yuriy Garbenko, Евгений Ерохин, Игорь Чернявский, Павел Левко, Кристофер Кларксон, Максат Дарманов, Энгельс Гельмутович кабы чемпионлар билан жанглерде муваффақият қозонган. Унинг тезкорлиги барчани хайратга соларди. Деярли жангларнинг биринчи ёки иккинчи таймлардаёк рақиб устидан ғалабага эришарди. Илк Осиё чемпионатидаги ютуғи сабаб унга Осиё айиғи номи берилганди. Мы практиковали присуждение титулов. Самое большое, самое высокое звание в универсальном боне, в унифайте, это звание «Медведь». Допустим, у меня звание «Всемирный», то есть я имею титул «Медведя». Соответственно, Мураду мы первому присвоили бойцу «Азиатский медведь» титул. И это был титул, который давал ему аванс на очень большие, серьезные перспективы. Murod hech qachon raqibdan cho'chimasdi. U qo'rqmasdi. Qo'rquv nima ekanligini ham bilmasdi go'yo. Chempionning ruhiyatida qo'rquvga o'rin qolmagandi. Qo'rqmasdi. Allohdan boshqa kimdan qo'rqmasdi. Haqiqatan bu bor gap. Bu endi maqtanish bo'lib qolmasin, nimani avlodimdan o'tgan narsa. Bizning dodamizni yoqib polvon bo'lgan. Adam rahmatli, baxtli inson bo'lganlar. Katta akam rahmatli, tijoratli bo'lgan, voyaning davomstonda xizmat qilgan. U ham vaqtli ketgan ekan. Men ko'proq shu katta akamga qiyoslatardim xarakterlarimni. Mana shunday baxtli inson odam bo'lgan tijoratli. O'sha avlodimizdan yuqqan o'zi. Men o'zim odamlar boksyor bo'lganlar. 3-chi farzand tug'ilgandan keyin odamlar sportni tashlab, boshqa kasb egallaganlar. Har doim aytardilar, shu bo'ling bo'lsin. Bo'lsin. Ko'ri, lekin odamlarga tepadan nasib qildi. Ko'rganlar kichkinaligidagi sportlarni, lekin bunaqa yutuqlarni faqat tepadan ko'ryaptilar.
адамны жүрейді неме бару, дух деймізгі. Тәрбиелі болмайды, туғыма болыш керек. Туғыма болмайсын әгер дух, бесполезді, оның тәрбиелі болмайды. Инстант, бәдәні тәрбиелесі бәлі, дәдәні ішірі, башы қалы, қарасын. Жүрейдігі жасвара дұр дух деймізді, о, туғыма болыш керек. Онда, білас ма, духам барды, и жүсмәне бақуат болайды, да? Духы шынаға балант еді, ончы-мұтша нәрсе оның духы сынмасты, да? Бойда, жаңда физически күшілі болып түрген білан спортсменің духы болмаса, о, половина проигрышты, самый главный дух болыш кереді, бұнақа бойда, жаңда. Мұратта шынарсан қама арсасы барды. Біздің олды әкенің шынақы яраткен де, әке берген нәрхардан тақтыланып, ғорғырланып, қандай түтір көрсен, түтір шақтыңын, қандай мүшінген бізді. На самом деле, я бы сказала, жүз ел намаз, мен ел добыр, такие люди рождаются. И когда мы познакомились, уже было понятно, что он другой. Хотя всего этого не было, мы много чего вместе прошли. Нам было по 19 лет. И мы дружили с ним. Уленда коршлар мне сразу хама геткен экенде, что я его невеста там. Я еще думаю, что за наглый парень. Таным мимо всем говорит, что я его невеста. Кен, бір елден кен танышкамыз. Улы хама шу уақыт танышке харакет қыгенден, у него не получалось. Кен бар бір таныштыршкен, кен манге йозгенлі. И вот с первого дня общения у меня было такое ощущение, что мы всю жизнь друг друга знаем. Но я ему сказала, только если дружить. И вот почти учили, мы дружили. Кен орады көп, нәрселі болген. Кен үш жылдан кейін білсам, орқадан қалып мен өзілері анақ қылар кенлі. Кто пытался ухаживать или еще что-то, мен ұпайт институтты оқырдым. И вот кен опамынан әрге бергеніміз, үйлі үш анақ бошлене. Бұқ мен, мен мен ұзат оршадым. Мен ұмымын, шошырмагенлі адамлы. Бошлен сал қаршы бөгенлі. Чүнкі әкемлі ұжы танышшыған бірге. Кен оқты өтіп, қозылар келіп, гәпләшкенлерден кен. Адамлы өткенлі де мәңге қызым. Зор болы, март болы. Бошы да мәңге оқады. Просто я переживаю за тебя. Знаю, что тебе с ним не будет легко. Нақы сылу болмады қамын арсы. Я сказала, я знаю, я готова. Мне этот, как сказать, папенькин, сынки, чудам коп соучки ларды. И отам леткен ладе, бір ел анақыне, бомасы ерге берама, шу болеге. Бір ел откен, корген ла, что на самом деле, озвигесы бір неч марты гяплашкен, кенткен ла, зор болы, март болы, озым яшлигим гоқшаттым. И мы отамы, шу от души розы большыларын күткен мәнді. И вот, кенді той белгіленген, и бұтты проблема болып бөгенді. Бір ел күткен мәнді. Отамы кен қаршы бөгенді. Чунама, лекен, думай абу душым. Бір ел күткен мәнді, үлем сықылгенді. Бір-бірімізге постоянно хат жазардық, халге жұбару хатлымады, бір қоп. Кен шыққанлардан кен яны барғанды, үш мартам гәпләшкен. Шублан, екі адан кен той бойген. Әйсілер еңі бір бары күлдіріз, қарсекләріңіз, яшыларымызге. Біз бүгін кешемізіні ашық деп елан қылшымыз мүмкін болады. И началась наша прекрасная, счастливая жизнь. И вот это все как стимул, да, для него было. Маңге еріш, маңғы
первый раз он чемпионом Азии стал после нашего знакомства. И оздоровел мне тартведе, вы мой фарт. И вот потом айопхантулня, бранчварзандам. Жили нормально, дальше больше. Birinchi bo'lish oson emas. Mashhur bo'lish ham. Bunday mashhurlik orasida inson gangib qolishi, nafsining istaklariga bo'yin egishi hech gap emas. Uning har bir tashlaydigan qadamidan xato izlaydiganlar ham topiladi. Murod ana shunday birinchilardan bo'la oldi. Biroq bunchalar mashhurlik va muvaffaqiyatning yukini ko'tarish oson emasdi. Barcha mashhurlar qatori uning atrofida ham turli gap-so'zlar paydo bo'lgandi. Uni shunchaki chempion emas, balki ko'chadagi bezori sifatida tilga oladiganlar ham topilardi. Ko'p aytamanda, bu mish-mish chiqaradigan odamlar bor-ku, o'zi hayotda hech narsaga erisha olmagan, ichi qora, marad insonlar bo'ladi-yu, ko'ra olmaydigan. O'zi hech narsaga erisha olmagan, ota-onasini hurmatini ikkita non uyiga olib kirganmi yo'qmi, xudo biladi bolalarni. O'shilar g'ibat qiladi faqat. Yaxshi inson hech qachon g'ibat qilmaydi. Imbol o'lgan orqasidan dar o'rus tilida ham aytgan. Yomon odam bo'lsa umuman gapirma, yaxshi odam bo'lsa yaxshilik bilan eslaydi. Yomon odam bo'lsa eslamagin degan. O'g'lim dedim. Ko'chada ketayotsam bitta laychi bu avvo qiladi dedim. Indamaysan o'tib ketasan desam-a dedim. U ham xuddi shuda o'g'lim dedim. O'tib ket tur indam e'tibor berma dedim. Shu internetda kommentariyalar negativ yozsa so'raymanda, nega bunchalik ichingiz qora deymanda? Biz siz bilan tanish bo'lmasak, nima qildimki, shu sizga yoqmayman. Endi negativligi qanaqa, men adekvatni qabul qilaman deb. Он очень был прямым, hech qachon odamni orqasidan, там подпольно, чтобы он что-то делал. Нет. Ищу тараплама ko'pla, endi ko'taromasdi-da. Mahar deb aytardim, Murod bolam. Bu dunyodagi odamchalar odamchalar. Ularga mas sanga bas kelmaydi ular. Faqat bas keladigani bitta Alloh. Allohdan boshqa hech kimning kuchi yetmaydi. Shu man o'ntirardi-da. yil jahon chempioniga suiqasd uyushtirildi. U yuragining yonidan pichoqlandi. Murod Xon To'rayevning o'z ofisida noma'lum kimsalar tomonidan pichoqlab ketilgan. Murod Xon To'rayevning bunaqa xavotir bo'lmagan, chunki men bilardim, bu odamzotni kuchi unga yetmasdi. Faqat Alloh. Men shunaqa o'ziga ham aytganman. Faqat Alloh kuchi yetatsang, Alloh olmasa, omonatni sen yashayverasan. Alloh oladi, Alloh beradi, Alloh oladi. Ularni ham ona tug'gan, mayli kechir bolam, kechir. Kechiraqo. Mayli kechir. O'zi boshqacha bo'lgan ekan haqiqatan ham bu. Sudda jabrlanuvchi Xon To'rayev ayblanuvchilarga nisbatan hech qanday da'vosi yo'qligini ma'lum qiladi va suddan ularning jazosini yengillashtirilishini so'raydi. Aynan shu jihat uning martligi, bag'ri kengligiga yana bir dalil edi. Nima dedi? Ko'chani sal harakatga qilish xohlayapti-da. Narkotiklarni yo'qotish xohlayapti. Mana bir paytlar bir yolg'on bo'lmasa, 3-4 yil oldin pichoqvodli cheridan har kuni intervyular pichoqvodli bo'ldi, buni ketishdi, buni so'yishdi. Bolalar ko'chada urushib, pichoqvodliklar, narkotiklar ko'payib ketgan edi. Shu narkotik sotadigan bolalarni ushlab, narkotik qilgandan keyin ham shunga ham problema o'ziga orttirdi. Lekin ko'chada uni ko'p o'shunaqa narkotik sotadiganlar yo'q bo'lib ketdi, deb pashdi. Bo'lganda dushmanlari
Но хайтар берді, Худоға шүкір. Жоны бақуады, өзіген бақуады үйгетеді. Чықты, ешінсіден бәрі қорқмасты. Орқадан кәпірмасты, орқадан бармасты. Олдығы барам, 100-100 барарды. Лекен, хеч қачан хаққаттан ам қорқмаген Нима гетсез, ма билардим у кучлилигини де. Хеч кимми кучи ета олмади. Етмади ҳам. Қопалроқ қилиб гапирганда, духи ҳам етмади кўзига қарашга ўша инсонларни. Улар ҳали кўп йиллар яшаб, қилган ишларидан афсусланишади, лекин кеч. Манимча уже кеч. Жуда ҳам кеч улар учун. И он был таким человеком, энди мунака хаёт кечиргандан кейин барбир бывают враги, недоброжелатели, да? Я знаю одну точно, что даже его враги им восхищались. И даже где-то в душе любили его. Просто у него настолько было много внутри благородства, силы духа. Хачким бой сундрол маян, да? А многим этого хотелось. И он достойно всегда проходил через все. Hayotning bu zarbasini Murod o'zgacha qarshi oldi. O'shanda u hayotga qayta kelganini ta'kidlagan edi. Men Allohga qasam ichdim. Haromdan uzoq bo'laman. Shunaqa bo'ldi-da. Shunaqa ahvolda bo'ldim, işte jonim uzilib qolyapti-da. Jonim uzilib qolyapti-da. Уже рухым өзімі көріп тұрген екен де, ма чүмметкен болған бәнде. Аллаға еткен бәнде, хар бітті одам, Алла білен өзімі қасам барып. Жанымы қайтар берген, Алла, ма азыр алдыңе қанақы барама. Бітті ем, халал. Қиян, ішім ео. Деп. Хұлас. Кен, өзімі келіма. Келіп. Хамма нарсани шу кўзим очишим билан тўхтатаман абсолютно. Кимни кўйнини ортган, дилини ортган бўлсам, топа олганимни топдим. Бориб кечирим сўрадим ҳаммасидан. Интернет орқали топдим. Яна кимлар эсимга тушиб қолса, бугунги кунда ҳам ҳаммасидан албатта узр сўрайман. Кимни дилини ортган бўлсам. Shunday insonlar borki, o'zlariga kelgan musibatni ezgulik sifatida qarshi olishadi. Murod ham xuddi shundaylardan edi. U yomonlikdan yaxshilik topa olgandi. Unga pichoq urganlar Murodning Allohga bo'lgan e'tiqodi va ishonchini yanada mustahkamlashganidan bexabar qoldilar. O'g'li menga juda ko'p aytadi. Dinga olib kirdi. Dinga olib kirishi o'g'lim sababchi bo'ldi. Менам оппағам әзмен, бегунақ исламын өзі жоу. Әді, яшыз қатты болады, бізді қатты болды, үйеләміз, әмәсін еріштірген, намасын керек, үйрін жүмәге чықамыз дегенде. Болды олым деген, сәлләм үйелтірін емізді, бірі үйеліне қошып, жүмәге чықып, жүмәге намаз кірпек. Бітті исламын намаз қап кірсті, бір жүдем көрді салап. Мұ атасын алып кірді. Мәшті отырып, ой жоан, жәннат ешігіні Faqat onalar ocharkan. Keyin ayoli nima gapsam? Shu maytim bo'ldi gapirma, u yog'ini men tushundim dedim-da. Lekin uzoq o'ylamadim. Bir haftacha xayolan o'yladim-da, nima ekan bu? Aybxon nevaram, keyin bu jon. Xo'p. O'sha kuni o'randim. 2018-yil 20-mayda kelib, jannat eshigini ochdingiz, ona. Yana bittasi bor edi. Kim? Dilnozaxon edi. Vaqt soati kelganda ochadi.
birinchi kitoblar bir-birimizga sovg'a qilish boshlaganmiz. Maktabga chiqmasidan oldin mana shunaqa kitobim bo'lsa, rus tilida сказка. Xo'p. Shunsa davomli bo'lib, keyin biz boshqa kitoblarga o'tganmiz, mana bu kitoblarga. Birinchi bo'lib unga mana Qur'on kitobi sovg'a qilganman. Birinchisi buni saqlab qo'yin degan. Uni sovg'a qilgan Qur'on kitobi ham qizil ekan. Men endi ahamiyat beraman. Qarang, bir xil kitob bir-birimizga sovg'a qilgan ekanmiz. Hozir mana qarab o'xshashligini qarang. Murod do'stlikni qadrlardi. Barchaga birdek ehtirom ko'rsatishga urinardi. Umrini xayrli ishlarga sarflashga ahd qilgandi. Barchaning ko'nglini olishga intilardi. Hammaga yaxshilik qilishga, hammasiga ulgurishga shoshardi. Hozir endi gapirsa bo'ladi, tirikligida gapirib bo'lmasdi. Ana nima bo'lib qoladi deb, nima deydi, minnat bo'lib qoladi deb. Qoraqamishda bolalar, invalid bolalarning uyi bor. O'shatga bahar yili borib bayramlar qilardi bolalarga. Mahallamizning faxri bo'lgan bu yigit Murod shunaqa inson ediki, ko'p narsalarni men orqadan o'zim eshitib qolardim. Kimga yordam qilgan, nima qilgan etmasdi, hech narsani etmasdi. Birinchi keldi mana hammamizni el boshiga tushgan mana pandemiya balosi og'ir bo'ldi juda ham. Ishsizlik, ishga borilmagan, yo'q, ko'pchilik oziq-ovqat mahsulotlariga muhtoj paytda, eng kerakli paytda shu bola shu yerda turdi. Moyshi sredstvolar bormi, boshqa bormi, biznes yurishi, hamma narsalar nimalar kerak bo'lsa, mashinalar olib kelib tashladi. Oka-oka-xon, nima kerak? Pandemiyada kimga zangatiga yotqizish kerak? Kimga qanaqa dori-darmon kerak? Deb o'zi kelib, o'zi qiziqib qilgan. Pandemiya paytida bu bola emas, mana mana shu magazinimizni oldida bir oy uni bilan nonni tekin qilib qo'ydi. O'zi ta'minladi, o'zi olib keldi, o'zi berdi. Xohlasa, xalqimizga, vatanimizga ko'rdik. Har bir to'g'aga kirib, mana shu insonlarni o'rganib, ichiga kirib, o'sha og'ir kunlarda xalq yo'lida turib, prezidentimiz bilan birga mana shunaqa komandada xizmat qildingiz. Endi davlatimiz rahbari ham yetdilar o'zlari mana shu qiyin kunlarda yonimizda turganlarni alohida e'tibor bilan o'ziga, egasiga yetkazib berdilar. Iminno mana o'zlari olib berib Mahallalarda magazin bordi. Magazinga bitta kirdik. Endi u bir narsa olsa kerak, nimadir olmoqchilar deb o'yladik deb biz ham. Orqalaridan kirdim mana. Qarab tursam sizda qarz daftari bormi deydilar. Keyin sotuvchi kishi ham endi birinchi marta bo'lgan bo'lsa kerak deb o'yladi. Shunda qarab, "Mana bor" deydilar. Keyin o'sha qarz daftarini oling, olib chiqing dedilar. Keyin bo'ldi dedi, ular ham olib chiqdilar qarz daftari olib. Keyin qaringchi, kimni qancha qarzi bor ekan, hammasini hisoblab bering menga dedilar. Keyin qarab turmanda, yana kishi ham hayron bo'lib hisoblashni boshladi. Keyin mashuncha bo'ldi deb aytdi sotuvchi kishi ham. Keyin sotuvchi kishiga qarab, bo'ldi, hammasini qarzini yoping. Agar yana kimdir qarz bo'lsa, ayting, hammasini yopaman deb aytdilar. Necha milliondir hisoblab berdi dedi o'sha sotuvchi kishi. Shunda olib ortiqchasi bilan berib, faqat hech kim bilmasin. Siz man deymanaman bu kam. Allohimga omonat. Alloh yo'lida dedilar, shu pulni berdilar.
همه قرضلارنی یاپین دادند. شون بالا شنده کردم ده، کنکا یخشی دیلارانو آلدم ده، مگم. جدا قزونه سر مغازه‌ای کردم، بیتم از یکی مغازه‌ای کردم. کردم مغازه‌ن اونش راهبر اتوت د، مرد کیپ کتله یخشی. قرض پیش که آنو نمادید دبتر ده کیم قرض دار لب ولی دیگه اوش نقل آنها یازو چیز خوبی شده اند کیم قرض دار نیست پول قرض داره اند اوش نقل اجتماعی خواهی که مختاج بود قایل لگه دبتر عالی اند دیگه کانچ قرض بار نمی بار خم از لیاب کت کن ما خلا نزدیم خوب آدم ما کیشت من اوزم اجتماعی من برول داد اجتماعیم یاردن تو را بیگیر کرد مراد لامنه من کسال من بیر او بیر دب آدم رسولی کرد یاد مسیر نیست میگه از این دب مسیرم کل دکی چه خانم یاردم میاد مش اتریگان جای دیگه آخشامی خوشامی یخش روزگل یخش کاشلیک که من جدایم چرالی کند سه شو چیزی نرسیدن تو پدر که قرار داده یاکت مسیر دیگه فوتبال کسی با من دم کوب بولاد دیش نه خب من وقتی که من نرسه جدی هم زوری کنست ساز سو خورد من ایسلا بیرسد من ایسلا بیرسد این انسان قبیل یاسلی کردن بس بلیانم است بس بل میانم است کانچه آپریل آیده مرات که هم تلگرام کالسو یاسلا منگی که من تاودم هم تاگی کلیل برای ترینروف که خلاهم از دل اقتاش نه دیگه آن کامرو دمالمی مرانگ شدته اشون ملان باوردم چه پایت که کرست روز پایتیده شو روزی که خرم است برای سخالیله گی طرف بیرتلاب سخالی خلاب ایبادت خلاب کیم برگی افتادی لانه قلب یا اخشنیت لانه قلب کیم اخال ارتلاب کیش خوند ترین رفک قلار دی ایشون ملان تهرگلی نقل دی بلند تهر لان دی برگم مرتی که سیزی بالیت خلام است سیزی خواص خیام است بالارم زم سیزی اخشاسان بذه بگم افتادی قوام است افتادی میزی بارب زنم اخوانم از بولیم دب تکلیف خلیش دیدی بزنم شاگرد لاریزی هم آلین شاگرد لاریز بلانم بله بارو افتار لی خلام از بله دیشته شو ملا افتار لی یکی کتی شو افتار لی بارو خریسی یانه ده مچت باره کن افتار لی نالنه شام گی کرد چکم از دیده که یه حب دیده که شام گی کردی نوشه خشلاق ترپ لدی یا نه خشلاق ترپ لدی این مسجد لریم یسکی مسجد لیکنده مسجدی کرده که شنوند ما وترم ما شو آلم ده مرتی که وترپ لدی خراب خامه یا لگیم دو خراب وترپ لد یکی برای شام مکدی شام مکد شام نکنی افطار نکلی افطار نکلی که یه روزی بزرگات که گشتی نیستی یا بار کشت کسات کشت شام من ارتاس کنه جمعه کنی ده ارتاس کنه جمعه گه چختی جمعه گه چختی جمعه ده اوترم مس ماروزه کرد این نه کارا گامس ماروزه کلی یه ماروزه قبایان نه که اول دایت قل نه. الله راز باشم. شما را خان تو رایف میزنه مسجد مزگی کتی اخسان قل دل. کانچمیلیون دور پول اجرت بیار دل اخسان قل. یکی نشته دور کانچنیرله آبکیل تربیار دل دویت آت دل ده.
Qorakamizga topdi. Bunda qaroma Murod aka pastga qarab o'tiribdi, maskalada. Bunda qarab hech kim bilmadi-da bu narsani. Menga misol bildirmadi, yoki kimgadir hech kimga bildirmasdan shunaqa xayrli ish qilyaptilar-da. Ko'pchilikni duosini oldi Demurod bolajon. Qahramonimiz mehribon farzand edi. G'amxo'r do'st va halol hamkor bo'lgandi. U odamlarni ranjitishni istamasdi. Hamisha inson qalbiga yo'l topishga urinardi. Bu uning hayoti yo'riga aylangandi. Iloji bo'lsa, butun avlodim bor-ku, qarindoshlarimiz. Hammasiga yordam bersa-da, bittasi hech narsaga ruj'at qilmasa. Niyat qilgan edi, har jiyanlarimni, mana jigarlarimni o'zim uylantirib yerga beraman degan niyati bor edi. Hammasi to'yini o'tkazib beraman deb. O'g'lim mana to'yini berdi, bolalar ham bu xarajat qilmayin, sadda men niyat qilganman. Hammasiglarimni, ukalarimni o'zim uylantirish kerak. Hamma qarindoshlarga qo'ldan kelgancha yordam berardi. O'zida qolmasa ham topardi, berardi. Faqirlik ko'p, mana hozir yolg'on bo'lmasin, kimni bo'ldi pul berib tashab chiqyapman. Bir nochor odamga mebel yig'dirib bergan ekan qiziga to'yiga. Hozir mebelni puliga kelishdi. Hozir mana puli kelishdi. Kim chiqishim bilan pul tashlab chiqyapti. Men aytdim, kimga qancha nima agar mol-bovda pul beraman, qolib ketgan joylari bo'lsa, kelsin, beramiz hammasini. Qo'lidan kelgancha hamma shu xayrli sonini qilardi. O'tgan pandemiyada bir soat tinmasdi. Bir soat mana gaplashgan vaqt bo'lmasdi. O'zi asnomiy hayot uyda bo'ladi o'zi. Endi ko'pchilik biz hammamiz bu narsani esdan chiqarib qo'yib, mana endi uydamiz, bilamiz shu. Uyda bo'lishimiz kerak, ota-onamizdan oldi, zarur ishlar bo'lmasa, uyda shu ota-onalar bilan, bola-chaqalar bilan vaqtingizni o'tkazinglar. Oilada hamma narsa bo'ladi, lekin gapimdan chiqmasdi hech qachon. Gapimdan chiqmasdi. Nima desam ham, xobada hech qachon menga yo'q demagan. Harakat qilardim shu ko'nglim og'irishga. Farzandim meni xafa qilgan payt bo'lmagan hech qachon. Darajalar shu neprijatnostlari bo'lganda ham men o'g'limdan xafa bo'lmaganman. Negaki o'g'li emas, ubitsa emas, bunaqa emas. Halol inson bo'lgan. O'rtog'im bor shu Qomoriddin. Birga o'tirib olib, qovatgan xatolarimizni, yurish-turishimizni qattadir kibrlanib qoldikmi, qattadir xato qildikmi, mana shuni bir-birimizga uyalmasdan gapiramiz-da. Sportdan tashqari ko'plar bilishmaydi, o'zlarining tadbirkorlik yo'nalishlari bor. 2-3ta, ya'ni ko'plar biladiki, ko'proq mana biznes sohasida ko'rishgani bilan, lekin asosiy ideyalarni, asosiy yo'llanmalarni asosiy bir taklif pergavorlarni o'zlari qatnashadi ko'p joylarda. Tadbirkorlik yo'nalishida o'ziga xos bir Alloh tomonidan yo'qtirilgan xodimlarimiz bilan 10 minutgina gaplashsalar, bizani ishimiz o'zi yillab baraka bo'lardi-da. Shunaqa bir motivatsiya berardi. Xodimlarimiz so'rashardi Mo'tagan bilan qachon ko'rishib, qachon yig'ilish o'tkazadilar. Shuning motivatsiya bo'lsa biz ishlaymiz yana yaxshi. Ularni shunaqa xislatlar bo'lgan, Luboyli bilan tanishib gaplashgan odam yaxshi ko'rib qolardi-da. Yoshiga qaramang, statusiga qaramang. Ular bilan hamma общаться qilgis kelardi. Хотелось к нему быть ближе. Он очень какой-то очень тёплый, добрый человек был. Энди ko'plik ko'chada ularni boshqacha bilardi. Gapirishga qo'rqishardi. А на самом деле он очень в душе был мягкий, добрый человек. Но лично для меня он даже как маленький, да, был? Как ребенок. Умуман, белгубор, ичларыда вообще крылар ю, открыты. Йордамге хардам тайор боп турардилар. Вне зависимости от его возможностей, всегда он помогал всем.
2019-yilning noyabr oyi Murod Xonto'rayev va aralash jang san'ati ishqibozlari uchun unutilmas bo'lgani shubhasiz. Aynan shu sanada Otabek Umarov tashabbus bilan O'zbekistonda aralash jang san'atlar assotsiatsiyasi tashkil topdi. Bizda MMA aralash jang san'atlari taqiq ostida bo'lgan paytda bizni sportchilar chet davlatdan chiqardi. MMA assotsiatsiyasi paydo bo'lgandan keyin Murod hammani o'zimizning assotsiatsiya bayrog'i, O'zbekiston bayrog'i bilan chiqishni iltimos qilib, ham do'stona sifatida biz tomonidan chiqishni yo'lga qo'ydi. MMA assotsiatsiyasi jahon chempionining bu sohadagi yutuqlarini yanada yaqqolroq namoyon etdi. Qahramonimiz federatsiya prezidenti Otabek Umarov bilan birgalikda ko'plab loyihalarni amalga oshirdi. Jumladan, mazkur sport turi bo'yicha viloyatlarda bo'limlar tashkil etildi. Rahbariyat tomonidan Murod Xonto'rayevga katta ishonch bildirilib, federatsiyaning vitse-prezidenti etib tayinlandi. Sportchilarimiz, tadbirkorlarimiz bu hammamiz bilan O'zbekistonda, nafaqat O'zbekistonda, O'rta Osiyoda, boshqa Yevropa davlatlarida hamma sportchilar faqat endi O'zbekiston federatsiyasi nomida yuqori darajada hamkorlikni amalga oshirishimiz kerak. Hammamiz birgalikda buni oqsoqollarni duolarini Xudo xohlasa albatta O'zbekiston bayrog'ini yuqori darajada ko'tarishimiz kerak. Albatta bu shart Xudo xohlasa mana Murod bilan yangi sport zalida tashkil qilyapmiz. Toshkentda qolaversa yurtimizni har bir viloyatlarida endi asosiy shaharlardan boshlanadi. Kelajakda har bir rayonga bu narsalarni yetishtirib ta'minlab berishni Xudo xohlasa va'da beramiz. Murod Xonto'rayev vitse-prezident bo'lganda он был один из первых первопроходцев ММА в виде спорта. И кроме него это никто не смог вначале сделать. Шандаям бизнинг рахбарымыз Отабек Умаров ММА-ны Өзбекстанда алып кіргенден кейін өше инсонга ишонып вице-президент қылып қойғанлар. Бу барча спортшыларны мен шу ММА ассоциациясына кіршіні ілтимос қылып chet davlatdan emas, o'zimizni assotsiatsiya tomonidan olib kirishga birinchi sababchi bo'lgan. U polkovodes deyishadi-ku, orqasidan odamlarni tortib yuradigan. Uning shunaqa energetikasi, aurasi kuchli bola edi-da, unda bir qanaqadir bir ilohiy qanaqadir kuch bor edi-da unda. Mana shu aura, mana shu narsa bilan u celый O'zbekiston MMA-ni ham tortardi-da. Uni ko'rib qiziqishib ko'pchilik MMA bilan shug'ullanib anaq qilganda biz hozir butun dunyoga o'zimizni ko'rsatib yutuqlarimiz bilan yurt boshimizga rahmatlarimizni aytamiz Xudo xohlasa. Murod aka bir kun chaqirdilar meni. Keyin bordim. Jazur qora suvga kelib ketishga qiynalasizlar baribir. Undan men sizlarga mana shu yaqin atrofdan uy olib beraman deb, kvartira olib beraman deb, o'sha yerda yotib treningovka qilasizlar dedi. Bo'ldi aka dedim. O'sha kvartirada biz yotib treningovka qildik-da, bir oy. Sport tugadi, shu bilan hamma o'zini uyiga ketdi, men ham o'zim uydaman. 2021-yil 19-iyul. Qurbon hayiti arafasi. SMS keldi menga. Jasur yaxshimisan deb qarasam akam yozganlar. Keyin yaxshi aka, Xudoga shukr. Arifam bor edi deb tabrikladilar. Aka rahmat sizga ham bor bo'lsin. Jasur anu kvartirani kaltini topshirib yuborish kerak. Kaltini olib kelib bergan dedilar. Keyin xo'p aka, hozir olib borib beraman dedim. Hozir olib boraman dedim-da. Shu bilan kalitni oldim.
kvartiran kaltini olib uydan chiqdim. Uydan chiqdim, keyin mashinaga o'tirdim. Mashinaga o'tirib Shumrod akam uylariga qarab yurishni boshladim. Shumana Shumrod akam uylariga bordim. Akaman keldim. Men oldizdaman deb yozdim. Bilmadim nimagadir kayfiyat yaxshi edi-da. Kayfiyat zo'r edi. Akaman keldim, men oldizdaman deb yozdim. Keyin akam ozgina dam olay dedi-da. Ozgina dam olay. Maylimi dedi. Mayli aka, men o'tirib turaman shu yerda dedim. Uylarni oldida plashatka bordi, chiroyli o'tiradigan joy qilib qo'yganlar. O'sha yerda o'tirib keyin o'g'illari chiqib qoldi. Hayob chiqdi-da, Jasur aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yo'q-yo'q deb gaplashib, Azina bilan gaplashdi. Keyin Yasin degan o'g'illari bor, Yasinxon. Keyin u chiqdi. Mana temir odam deydi-da mana. Temir odam chiqdingizmi, keldingizmi? Yo'q-yo'q. Temir odam emasman men. Men Jasur aka degan. Sen Jasur akaman deb bilan gaplashib turdi. Keyin o'radi. Murod akam chiqib qoldilar. Keyin qarasam mashinalarni minib chiqdilar. Mashinalarni minib chiqdilar. Keyin ketdi dedilar. Shu bilan mashinalarga o'tirdim. Mashinalarga o'tirib assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Arifim boring bo'lsin deb bir-birimizni tabrikladik. Rahmat senga ham boring bo'lsin. Shu bilan tabrikladik-da. Keyin o'sha toqqa qarab ketyapmiz. Ketyapmiz. Hammasi zo'r. Gaplashib yo'lda qo'shiq eshitib ketyapmiz akam. Uji tog'ga yetib bordik-da. O'zi bo'shmidi? Yo'lda ketayotganimiz o'zi bo'shmidi? Sen vaqtingni olmayapmanmi? Yo'q aka, bo'shman dedim. Bemalol yuraveraman dedim. O'sha kuni ham ertalab uydan chiqib ketganlarda kema bolaga jimila deb chiqib ketganlarda aytmanglar deb. Chunki bitta o'zlari yurmasdilar-ku. Мы как бы старались, чтобы он один не ходил. И тут же, как я узнала, что он вышел, я позвонила. Это лиманге. Тоги чиқиб кетдим. Озис келин, хеч кимге айтма. Я говорю: "Хоп, қайтып келин, заберите меня". Он говорит: "Не, Дил, давай, ты сама приезжай. Мансты кутама". Шун билан тоғга борди. Тоғга бориб Азина тоза ҳавода ўтирди. Келамиз тоза ҳавода ўтирамиз. Шунақа жойга бордик. Ҳал унақа жойга бормаганман-да. Вообще чиройли жойда. Ўша борган жойдан полный кўриниб туради-да манзара-да. Пасли, шу тоғли, ҳаво зўр. И бориб ўша ерда азгина гаплашиб ўтирдик тоза ҳавода. Keyin qarasam o'sha yerda ikkita basseyn bor ekanda. Ikkita basseyn. Endi shunaqa suv toza ko'rgan odam cho'milgisi keladi yo'qda. Keyin keldim, mayli bo'pti tushib chiqsam dedim-da shu basseynga. Davay dedilar, tushib chiq, cho'mil dedilar. Keyin bitta basseynga tushdim. Endi suzishni yaxshi ko'raman-da o'zim. Shu basseynni suzishni yaxshi ko'raman. Rasa suzdim. Cho'mildim yoqdan yoqqa suzib. Kemanga ham qarab o'tiribdilar-da endi qarab. Qalay ekan dedilar. Zo'rmi suv dedilar-da. Keyin zo'r aka kelin deyapman-da, kelin. Cho'milamiz aka deyapman. Keyin ular ham ko'rdilar-da mana.
но келеп, кимлар не ечеп, улеан ташадлы, да, кин суги. Кин ташадлы, баллазгина чомалли. Кин чомалли, да, су муз да келеде. Кин йогадан чыгып, сачу бараген ушетті, уши сачу улана алып, ураны вазгина отыр дей ушетті. Вазгина отыр дейді. Кимлар мовалин дадлы. Я собрала вещи. Ну, пока все собрала, заправилась, поехала. Постоянно мы были на связи, созванивались. Еще мы на кетам задали. На кетам задали, фаркнули. Кем это ли? Панорамик до кутаманды дадли. Вот там чип кеттам, зерикярли. Чип кеттам дадли. Бочка до кутаманды дадли. Хоп, кто турин? Ошетті боп тұр ұрақалым, сам не приезжай на бочке. Хорошо, я сказал. Кен салуақ тұт кенен кен, опять мы созвонились. Он мне сказал, этот, нос шахарге қайтуама, сызам қайтен. Я говорю, тоқтен, ошетті көрішіп, бірге қайтамыз. Йо, давайте, озис қайтурен, қычкем кетме, қама жоным кетеп кетті. Ен сал, одам бен, анчарча кен біл. Он хотел один побыть, вот эти последние дни. Кем урода, тохра кем раз телефон кладла, да, кемги, с телефон курдла, курдла, кем, мага друг котармадла, телефон ларм котарми, кем, магозам, телефон не, это маке, бизе бочки кучо магозу, бочка то кустрама слама, да беттан не. Кейін шумынан бошке кетшіде, кейін оғдан су нұмадырылы олдылы, кейін азгені машынады үйірді, салтеп орауғы үйірді де, кейін ұшетті азгені кепіләсіп отырды, ұшанды еттілі, әкен. Қайотты қаман арсы болар кен, де, сан, Санда намадыр босы, сразу манге еткен. Озмы кэммы босыям, хайот коромы. Османны олып гэпірмейме, сычқынғы гэппы. Кучады, урушлы, юки башқы нарсылы. Фақат Аллахымге ишан. Аллахымге ибадат қыл, олды. Аллахым өзі сәнге берады хаман арсаны. Аллахтан сураген. Дветтіле де. Кен болды, кен. Сіз яғнымда бұл сез болды, қарды ойымды. Дақолыз хамас яқшы болады. Шын мұна кетамызы әділді. Кетамызы әкелді. Ел кетшіде. Шпочкадан пәске қарап, түшіп көміз. Үшкеден түшіп, үйе қарап, үйіріп көңімізді, машынады. Екен кету алма, ұжон трубки не поднимайды. Буквально вот, гәпләштік, 5 минуттан кен я опять созвонилась, ұжон не поднимал трубки. Я думаю, может, он обиделся на что-то. И написала ему сообщение. Меня остановили, подними, ну, бахонакали, чтобы он поднял трубку. Но такого не было никогда, чтобы он не поднимал. Хова таргет что? Уже оркамна укеляр етіп келішті. Кыдырдик, чунки котарма пудили. Олдылар де жасурам, котармадили трубкалары. Шумана секен юрап кеуамыз машинада. Мурат экен бір қошығы балан қылып қойдыла де. Шы қошығы ештіп секен үйге қайтуамыз. Хамасы зор.
که اتکامزش رو آخی بود داده که mudhish halokat. Hayotni sevgan, Alloh bergan umrning har daqiqasidan unumli foydalanishga uringan pahlavon yigit oramizdan mangulik sari yo'l oldi. Bizga Tohir ukasi bilan orqasidan toqqa chiqib ketdi. Bir 10 minut, 15 minutlik yo'l qolganda bizga Azimbek degan ukamiz telefon qildi. Okey, mana shunaqa yo'lda bitta qora mashina ag'darilib yotgan ekan dedi. Shu uje Gazalkentga kelib qolganimizda, uje chap tomonimizda Toshkentga qaytadigan yo'l tomonda odam juda ham ko'p edi. Endi ichimizdan sezib, uje nima desam bo'ladi, anaqa tushib qoldi. Yugurib chiqdi, bittasi kelib qanaqadir mashina ekan, boshqa mashinani aytdi. Keyin orqasidan bittasi chiqib, menimcha bu o'sha BMW dedi, o'sha mashinadan oldiga yugurib borsa, atrofini qaroyman, yo'q ichida. Sal qo'yib yubordi, bansiga olib ketishdi, hammasi sog'omon ekan desam, kanta baqiruv chaqiruvni eshitib, o'sha qa yugurib borsam, uje yotgan ekan. Keyin bir payt ukalar to'xtadilar, kimdir bilan telefonda gaplashdilar, i vse, on ulitsel. Tog'ajon men bilan o'tirdilar mashinaga, tinchlikmi, nima bo'ldi desam. Bilmadim, menimcha piramidada bo'lsalar kerak. И aytmabdilar menga. Ko'nglim sezyapti, что-то не то. Я говорю, алдовался мана. И я тоже, я не знаю, 220, наверное, я летела. Чудом, что ж, бордом, уж чойги бордик. Машину тохташи билан. Тоғожон сразу учиб тушдилар машинадан. Хамма бақирган. Ну, энди своё состояние я не буду сейчас описывать. Потому что не верится до сих пор. Для меня он жив всегда. Ishxonada edim. Shundan xabar keldi. Birinchi qaynim o'g'li telefon qildi, o'chirib qo'ydi. Keyin qaynim telefon qildi. Tog'asi avval keyin Tohir yig'layotgan ovozini eshitdim de. Mana o'sha qarab yuraman desam, to'xtang dedi, harakatni qiling dedi. Keyin uyga qaytdim de, uje sirada
همیان حرکت نباش لدم اوش همیان آوازه تاخر را بقر گندن و اشت گنده ما یوک نقمه است تاخر یوک آی جان تیار بولین که وامزه ها که وات تکو دودم بود دیگه ترگر چریلن کور بازم قرخب گتم کم لکیل ده خیران ما یوک کلده اوشون چه نرسدن چخب کلده که کلده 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 که گنلنیم خیدادم که دیله نمیگه کلیله من اصلا چخرمدم که که دیله نگه کورپی چه سواسله ها ایتر اترامزه اوزن آب کلش کردن که این آچ مگون چیش آمدم من اوزن افری آی جان دیگردن که این آنان خیال دا خرخل نرسودن من نامنق نرسود من بلردم همه جای ساق چرو حالی لگن اوزن آچ چی باش لب فشن اصن کرگردن که ما تنشلندم شتو من اغلم و ایچ خواد دیگه ایش نرسو قمگم فقط قوله ای الله برگم عمره این بسانم نقو کوب شون چه جارو خطل دیم دوره ایزل پاسگینا نقی گمزه لیکن قرقم گمزه دی بلردیک شتو بو سیتواتسیدن چه خکیتب یخش بولنه لیکن بونسا بونقا منقب بود، لکن که مگن چی شامان حقیقتاً که مگن چه نفس آب کتاده، شون چه آدم دعا سبلن نفس آب کتاده، وقت ساعت بیت کنی که. من یه داده ندیدم بود، حتی به یارا آنو دمادی جلو مسافر بگم مثلاً یارا دار بگم دور، ود بود سیگان دور، تری دور دیگر آنها گذاشتم ده، اول کشیم اول مادا حرکت خوری دیگر نکیم باندوش. جای جنت هم مسلمان اراده شنا ای کن همه از باران زد که وقت ساعت ما کی مخلی کیم کی مشکل شده از خورده فقط دعا داد دارم بیلنده فوت کسی وچ کرد دید، حقا که بخواد دعا کنیم، باش که کلمز نخش نرسه که میده، خرب کرش کنیم است، ما حقا کنم کچال بقوید ده، قنند برو، چش بوز قیدت دار کچال عزیز، هر دوی خوانگن بر توش بود سده یا بر یامان توش بود سده آرده من بر هفته او دبتا بنو فقط قلب بلن یخش کرده انسان اونها چونت ده بنو سوز بلن ترف بلن برش جده قیم کوکی کی سینام خامن ارز اصلاح دار، آخات لان سینام سویت سینام خامن ارز اصلاح دار. او نرسه یو اصلاح میلیون نرسه یو آدم. آدم زاد تقدیر یانده همیشه عاجز. علم حق. انسان اراده سه جدا کوب زالوارلی یکلر نکوترش که قادر. براق. یانیندگی انساندن ایرلش هیچ کتمگین آنده اوسیز قالش او خسرتنین تعرفه یوق انده اونین آخرگی سوزلرنه سونگی دیدارنه قمسای ویرسن
Африкана, и Кикалдан, Уидин Кирпородом, и Тескан телефон гаплашил. Кирдам, скордам, келену, казамана гаплашил, кардата, и оттая чыкты, воза чыкты. Корышта, тинчим сауласа, тинчи ашхармаса, деда. Бір-екі ятып дамасын, че дедам. Шына қыламан, деда, дамалдаман бір-екі күн, деда. Шын, бұл шы гаплашкан. Башқа яма, бұл нәрсе гаплы болмады башқа. Кейін, ертесі күн телефон қылды. Дамаласыма, деда. Я, дедам, ол, бұл ішім дамал. Ішімен овары болсам, мен көші дамдым. Нұқыл бәністігі ятын, санаторігі ятын дұрадым, деда. Олым, ішімен банк болсам, әзгені залпарлығы чықсам, Sağlığım yakışık olaydı. Uyuda otursam, bombayla uçursam, ben bununla da yürürüm, işler olayım. Demek yordam gerek olsa, intasını uğrardı. Bir kovaldan, uzunluğa getirdikken de, orkasından, baktım ki, vakiyen, kaytırdikken de kırama, o şoşlanma, o vakit geldim. Fakat orkasından gördüm de. Şimdi bağırıp geldi. Başka, fakat şu da yotken ona. من از آدم لیام رحمتلی خودم را تکه عرفده قربان حیات ده قربان حیاتم برکان عالم نه ات کرده مراتم آی جان ات کن حیات ده ات رگم زدم و دنیا پیچکی نبود که توات منگه هنوم انت کات قصر قربان من خورسان باب کتم منو نیتم روی آب که چخته خول آب داده اند سوغق مخچی کن سم قچان بیتر دیدم خیت دا بیتر لیکن سوز چقر میم آمد کرد خام دشمن لرمم دوست لرمم شد بولدی سوز چقر میم نگه اوزین زیافت قلر کنسن دیدم لیکن کوینم آرمانه همه دنکین چکرسیم مزقل بود رامزه دو بایلدم دی که آنم لگیتم آنه جان خیلی تجرالی کیم لریز کیب با رامزه سم یوک داد چکر گرمده که لسل لدم ایانا شنقا بگم باسته کری ایان بیر مخشی بگم من چشمدم من ای ماش آخر یکنلو سال настроение ларе јорогоде, както он етот. И били моменти, он ми говорил, да нос, олп коми маку, а? Я ще говорила, конечно нет, но маги с олп пальчик скери, ты же у меня сильный. Были, да, какие-то у него такие мысли, и сейчас я понимаю, куда мы койнаги со скери, да? И маш охорги пайтли, он старался больше проводить с нами, с детьми, с семьей. Обычно уже по делам постоянно, отъезды туда-сюда. Хама блан корышып, хама ге язып, и вот кем большим сбойчы. Ичларда сезгенлады озлары. Оз брынч танышкенымызда, я как-то тоже чувствовала, да, что он... Oxirgi ko'p takrorlaydigan narsalari har o'tirganimizda jonimiz Allohga omonat. U har soniya ketib qolishi mumkin. Juda ko'p gapiradi. Jonimiz Allohga omonat. Oxirgi shu 5-6 oy ichida juda ko'p takrorlandi shu gaplar. O'ttiz to'rt yosh. Ayni navqironda bir. Ota-onasining xizmatiga bel bog'lagan, farzandlar kamoli uchun harakat boshlagan, yurt xizmatiga kamarbasta bo'lishga shaylangan fursatlar. Hayotga tashna bo'lgan bir vaqtda o'lim bilan yuzlashish orzularni armonga aylantiradi. Murod bir inson hayoti davomida qilishi kerak bo'lgan barchasini qila oldi, ulgurdi. Lekin uning qalbidagi orzular armonga aylanib qolmadimikan? Menimcha bu armon ketdi.
Bayalman ketdi. Hammasi yerishdi. Armoni yo'q. Armoni qolmadi. Men armonda ketdi deb o'ylamayman. Armoni yo'q. Endi oxirgi intervyusini aytdim, bitta narsadan qo'rqaman deb. Men bergan mehr boshqasi beraolmaydi. Shundan qo'rqdi. Faqat. Hammasi qo'lidan kelganini hamma ish qildi-da. O'limdan qo'rqish yoki hamma o'rganib olgan gap emas. Farzandlaring, yaqinlaring, to'g'rimi, ota-onang. Sen yo'q bo'lganingdan keyin sen berayotgan e'tiborni, sen berayotgan mehrni hech kim bera olmaydi ularga. Shu narsadan men juda siqilaman-da ko'pincha agar ko'p o'ylayman bu narsa. Я не знаю почему. Ваш танышкан кунымыздан бери я чувствовала, да, что он такой человек, который не будет долго жить. Я не знаю почему. Вот это чувство меня никогда не покидало. Я очень всегда за это переживала. Потому что он был другой какой-то, особенный. Это был такой человек, который он не перенес бы своей старости, болезни. Он был слишком вольный, свободолюбивый. И много картины, да, ма, у нас чкачон коромастом, да? Но я, конечно, не думала, что это произойдет настолько рано. И с вот этим страхом я всегда жила. И улям копанчима я пратла, да? Дель. Энд коп момент лабоняку. Знаешь даже, почему я боюсь умереть? Мне дурно становится от одной мысли, что ты с кем-то еще можешь быть. Я еще говорила, ну, молод вас, не думай об этом, все хорошо. И вот узларям все зардали. Он настолько этого боялся, что он никогда об этом не говорил. Но вот последние дни он говорил об этом. Я еще дали много работы, ахликетка. Anam o'zim ko'zimga to'g'ri ish qilib, kuch-quvvat bersin. O'zim ko'zimni ana Allohdan so'rayman, kuch-quvvat bersin, nevaralarim endi katta bo'lish bo'lish. Mana nevaralarim. Shuni bularni ham o'zaytan. Ada, menga bir narsa bo'lsa, nevaralarim bizani qanday tarbiya bergan bo'lsangiz, nevaralaringizga shunaqa tarbiya bering deb urardi. Haqiqiy yigit bo'lgan o'g'lon qilib tarbiyalandi. Xuddi mani qanday tarbiyalagan bo'lsangiz, ukamni qanday tarbiyalagan bo'lsangiz, nevaralaringizni qanday tarbiyalab berganda deb urardi. Mana shu yerda o'tirsa kelib, boshini qo'yib, boyjon, men uchta o'g'illi bo'ldim. Mama, сохрани моих детей. Mama, сохрани моих детей. Я говорю, Майка Салма, я не могу. После операции я не могу. Қала олмайман. Menga kuch yetgan, mana shu uchta bolaga yetmayman odam bilan. Unda men o'ylamaganman bunaqa g'alati narsalar bo'lib ketishini. Yordam beramiz deganman. Дело не в количестве времени, как долго вы прожили, а в качестве. Я могу сказать, я очень счастливую жизнь с ним прожила, очень. Я чувствую, что он рядом, всегда будет рядом. Я максимально буду стараться прожить такую жизнь, чтобы вот он радовался за детей. Сам меня встретил там достойно. Абади Хайотта, чтобы мы были вместе, максимально я буду стараться прожить именно так.
har doim yonida bolalar edi. Opa tayyorlab bering, ketamiz. Har doim birga yonida edi. Borish kerak bo'lgan joyga har doim opa ketardi. Ishi ko'p odam bo'lgan, shunga qaramay vaqt juda yaxshi ajratardi bolalarga. Bu ham sportsmen. Buni ham sportsmen. Adatini izini boshladi, xudo xolasi. Ha? Aqlli, esli, xushli yigit bo'lib, e'tiqodlari mustahkam qilib. Sizga ham bu hozirgi qiyofada ko'rishingiz xohlagan. Ha, gaplashganmiz bu haqida niyat bor edi. Lekin meni zastavlat qilmasdilar. Men aytganman. Ko'ynimga solsin Alloh. Chunki odam dilidan bu narsani xolab kiyish kerak edi. Ya'ni хочу быть лицемеркой. Mash imonimni oshirib shu narsaga birga kelaylik. Siz ham tayyor bo'ling. Men ham shu narsaga tayyor bo'lay. Birga kelaylik shu narsaga. И пусть это будет для тебя сюрпризом. Shunaq kelishib olganmiz. И mash o'tganlardan keyin men уже o'zimga ravo ko'rmayman. Boshqacha yurish. Потому что раньше был он. Как бы уламаны хиджобим дали, тушунасызмы? Хеч ким барбир менге башкача көз менен карамасты. А когда уже его сейчас нету, ма өзүмгө роба кормойм, анак жүрүшчү. Пусть он спокойно там лежит. Хамамыздан розы болуп, биз менен мен розумуз. Şu akri payette biliyor musun? Eski tarihteki resimlerini kop koydu. Ya keh, keh, sezdim. Bana bu küçük nesi. Bu dadasın valası. Dada. Keh, bir pas oturup bir gaplaş o aleyle hop mu? Kendi bir bip geçeceğiz. Hop. Şu... Ne yapıyorsun? Akri payette ortalarını hemen çakırıp... Kudu ben şu ayağım boğandaydı bunge. Bundan ki, maşına işlerini kaldırmaları, maşına işlerini kaldırmaları. Ben gene okul, bollarımı kudu, özümüzde yıkıl, terbiyeli bir resede. Maşına gapları kupayıp kaldı, ahirip etti. Ayağım boğanmış o. İlif zanı teyirle gelme, işte ben o şok bulmasın da. Dizege, o şuna kadar kuş verip gitti. O şu iki gün, yok, üç gün aldım. Ben yığını yaman koruman. Hiç kaçan yığılamayla. Hemen narsilerini kılıp dayar kıldım. Достаточно. Я говорю, а мне недостаточно. Нема. Я говорю, тойлы, корас. Ушаныям. Айон, дергенін, ман сезмей қалдым. Yığılamастан, кесар болмастан, күчілі болып, бу болланы котты қылышы бізеге. Avvalan bor Allohga i bizga ham ishonib ketdi ukasiga. Biz uni qalarini oqlaymiz, xudo xolisa. Alloh shunaqa qisqa umr beribdi. Значит, Alloh ham посчитал меня такой сильный. Который olmaydigan dard bermaydi deyishadi-ku. Ну, значит, Alloh qudrati, мы ничего не можем поделать. Больно, конечно, тяжело осознавать. Я вообще хожу и не понимаю, да, того, что это все случилось. Аллах кишкур, более мана яхша. Депрессию не впали. А юбхон вообще вот худа до сноза. Сразу себя в руки взял. Иншаллах, что более армда буду видеть его продолжение. И хоть его нету, я ни на секундочку не чувствую себя вдовой, бева. У меня есть мой муж,
И он всегда будет. Вот. Шунака, иштима тамака, шунака куб. СМС-ли озжуватки, минна мин рахмат бару. Жудам, чроли тилекле. Бір шынақы бір тарғы ісімін езіп кеткен инсан білен өзімін өмірімінің бір ярмадан көп өткенге фахырланды. Бәр өзім сауал берді. Қақыды, мән яқшы дөзі бол алдым ма? Бәр яқшы дөзі бол алдым ма? Ордағымын розы бұл кетті ма? Лекен қичан қалын орды. Ota onani oxirgi yo'lga kuzatish farzandlarning ishi. Yuvish ham farzandlarning ishi. Ota-ona o'limi meros o'lim. Farzandlarni hech kimga ravo ko'rmayman. Dushmanimga ham hech kimga ravo ko'rmayman. Ota-ona o'limi meros o'lim. O'g'il farzandi otani tobutini ko'rsatsa bu meros. Ağırlığı gidmesi, vahliyi mi geçme falan, her vata vata. Bu farzdan da tabutunu kodarış, hiç gidiyor Allah korkuyor. Конечно, когда осознание приходит, очень жутко становится, а так не верится, да? Как будто бы он есть. Поэтому так живу, хожу самообманом, занимаюсь, но это не специально. Само подсознание защищает, наверное, чтобы как-то человек в себя пришел. Вот. А так до сих пор вот не верится, конечно. Ну, живем, потому что, ну, как бы я понимаю, что это жизнь для того, чтобы просто каждый выполнил свою миссию, правильно прожил. И вот это дает силы детям, то, что в Лиданкен, то, что не успели сделать. Сейчас надо все лучше им дать так же. Как отец, он лучше был, естественно. Я думаю, даже об этом говорить не нужно. Хама Бельян, Курген, Бунарсану, Ардон Вохта, Джратартеля. Если как муж, мужчина, это вообще отдельная тема. Можно книгу писать об этом. Я была с ним очень счастлива. Несмотря на то, что он такой занятой весь, вроде, казалось бы, строгий, да, для людей, да? На самом деле он очень романтичный был. Mm-hmm. Все очень красиво делал. Сюрпризами. Никогда без цветов не приходил. Вот. О, Хорги Маши, Анна Коляра. Вот здесь он на холодильнике написал. Вот, этот сердечко, наклейка, тоже своя история есть. Вот это сердечко, это за 2 дня до смерти он написал вот это. «Я люблю тебя одну». Вот сердечко, он история собор. Видите, тут фотографии родителей, детей. Обхигенлярды тудым, да? Манрасы мухатты сам. Тут есть секретик. И он открыл, говорит, вот. Тут все люди, которых я люблю, храню в своем сердце, а ты мое сердце. Я, конечно, сразу поняла. Да, были прекрасные дни. Оза хайтта шу нарсану соғы кымақчы боген екен. Кен бұны оза оп келамасы ям, ио босы ям жәннеті юрупты балам. Бұ келді. Соғы қыген нәрселер қамасы заказной боларды де. Хыч кімді башқа қайтарлыны деген анды. Мәні мәші оқырғы соғасы. Бұ мәңгі көп нәрсені еслетәді енді. Thank you.
Kalla bolam, polvon bolam, xonimonim alla. Alp kelbatim, musibatim, oxizorim alla. Yer ostida sukut solib uxlaganing palla. Sho'rlik onang fig'onlari ko'kni yorsin, alla. Liboslaring hidlayverib otang bo'ldi ado. Tush bo'lsa bu qora kunlar uyg'ot bizni samo. Tur o'rningdan, kel bag'rimga ey diydor shifo. Tashriflari armon bo'lgan, bag'ri qon, alla. Taqdirimning taqdimoti derdim seni alpam. So'zlaringdan bahordayin yasharardi qalbim. Bu kun hisor tog'laridan og'ir keldi dardim. Baxtlarimning saratoni, dilozorim, alla. Tuproq osti toshlariga botmadimi boshing? Yer o'pmagan kuraklaring, qora qalam qoshing. Ah, bu savdo payxon qildi eng gullagan yoshing. Kamron bolam, olvon bolam, barhayotim, alla. Ezgulik va saxiylik nurini taratganlar, yurtini sevganlar, vatan bayrog'ini dunyoga ko'targanlar hech qachon unut bo'lmaydilar. Ular hamisha xalq qalbida mangu uchmas yulduz kabi porlayveradilar. Illo faqat sabrlilar va solih amallarni qilganlarga mag'firat va katta mukofot bor. Qur'oni Karim, Hud surasi, 11-oyat. Oxiratingiz omon bo'lsin.